Assalomu alaykum, hurmatli do'stlarim. Bugun sizlarga vahimada psixolog maslahati degan mashq haqida men kitob yozganman. Bu yangi asr avlodi degan nashriyotdan baxtli yashash siri yoki qo'rquv ortida nima bor degan nom bilan chiqqan. Bu yerda faqat psixologiyaga oid ma'lumotlarni berganman, ammo mana shu yaqin kunlarda psixosomatika, ya'ni o'zim shifokor bo'lganligim uchun inson organizmidagi o'zgarishlarni qo'shib boshqa bir kitob yozib xalqga tarqatmoqchiman. Nega? Vahima yoki vahimali jazbaga tushish xalqda jiddiy juda ham ko'p ekan. Hatto bilasizmi, mana shu konsultatsiyalarimni 70-80% vahimaga borib taqalyapti. Vahima psixolog yoki psixoterapevt yordamiga muhtoj bo'lgan mijozlar, kontingent kasallar turiga kiradi. Faqatgina shifokor emas, psixolog, psixoterapevt yordamiga muhtoj ular. Keyin bilasizlarmi? Vahimaga uchragan inson panik ataka deydi, qo'rquv bilan vahima aralash bir panik atakaga uchragan inson o'sha insonni hech kim tushunmaydi-da. Tushunyapsizmi? Atrofdagilarga tushuntirib bera olmaydi. Baqirib tashlashadi. Nimadan qo'rqasan? Turmanki oldingda. Nimaga mug'ombir kasal qilasan? Yo'q narsani aytib charchamadingmi? Charchab ketdim sandan deyishadi. Eng yaqin insonlarini ham joniga tepib ketadi bu kasalligi bor insonlar. Hatto o'g'li, qizi, turmush o'rtog'i, agar ayolida bo'lsa eri, erida bo'lsa ayoli, onasida bo'lsa shu kelini, kelinida bo'lsa qaynonasi, qizida bo'lsa onasi, hattoki eng yaqin insonlari bezib ketadi bunaqa insonlarda. Nimaga? Toppa to'satdan baqir chaqir boshlab yuboradi. Skoriy yugurgan, hali nima deydi? Isterika deydi, isterika qilgan, urib tashlagan ba'zi paytda vahima bo'lgan paytda atrofdagilar tushunadi. Qating og'riyapti, ayt dedi, doktor ko'rsin dedi. Organ joyini aytib bera olmaydi. Qo'rqib ketyapman, ichimda shunaqa narsa bor. Endi bu gaplarim, murojaatlarim o'sha panik atakaga, vahima kasalligiga uchraganlarni yaqinlariga bo'lgan murojaatim edi. Bu juda ham og'ir holat, bilasizmi? Og'irligi nimada? Agar sizni qo'lingizga bir yara chiqqan bo'lsa, ko'rasiz ko'zingiz bilan. Doktorga borib ko'rsata olasiz, mana qo'limga yara chiqdi deb. Doktor ham o'shani tegdi yering bo'lsa, bundoq qilib kesib yeringni olib tashlaydi. Bo'ldi, o'tdi ketdi keyin. Dori ichasiz yeringlamaslik uchun o'sha joyda boylaysiz, bitib ketadi. Lekin vahima kasalligini qo'l bilan ushlab bo'lmaydi, ko'rsata olmaydi o'sha kasal. Endi qarang, jigari kasal odammi? Voy, kasal bo'libdi sho'rlikkina. Jigari kasal bo'lib yotibdi-mush deb bir parhez taom olib ko'rganib borasiz. Ammo ruhiyatida o'sha vahimaga duchor bo'lgan kasallik baqiryadi, hamma baqiradi. Unga hali parhez kasal dori kerak ekan, issiq jonda kimda kasal bo'lmaydi deb xudodan qo'rqib, anu sariq kasal bo'libdi deb ko'rgani borasiz.
Ama vahima kesal bilan urushadi odamlar. Nima yetmaydi senga? Nima emnaq qilasan deydi. Yig'va o'zing deydi. Hiç kim unga parhez taom yoki hali bir yordam taklif qila olmaydi. Taklif qilib ham charchab ketishadi. Endi bu qayerdan keladi va uning qanday turlari bor degan savolga javob beramiz. Avvalo bu neuropatologlar tilida nevroz deb ataladi. Psixiatrlar psixoz deb atashadi. Endi men o'zim vrach bo'lganim bilan xalqga xalq tushunarli tilda gapiryapman. Agar vrachlar bilan gaplashganimda boshqacharoq tushuntirgan bo'lardim. Vrach shifokor qo'ygan tashxislarni ichida vegetasasut distoniya, ya'ni vegetatomir distoniyasi deb ham qo'yiladi. Bu insonlarni psixoastenik sindrom deb ham qo'yishadi. Bu insonlarga shifokorlar obsessiv kompulsiv sindrom deb ham qo'yishadi og'ir holatlarda bu. Ya'ni aytmoqchimanki, har xil nima shifokorlar o'z mutaxassisligidan kelib chiqib, mana shu tashxisni qo'yishadi. Uni hammasini tagi bir. Paniska ataka deb ham sindrom deb yozib qo'yganlari ham bor. Nimadan kelib chiqadi bu narsa? Qarang, tashqi dunyodan ma'lumot keladi, hammaga keladi. Ertalab tur, kechga bor, yo'ldan o'tayotganingda bir hali tez yurib ketgan mashinani ko'r. Keyin halitda yiqilib ketgan mashinani ko'r. Undan keyin ishxonaga borganingda kimdir o'tib qopti, o'lib qopti degan gapni eshitgan. Hamma joy ma'lumotga to'la. Ma'lumotga hamma har xil qilib javob beradi. Biroq yaxshi deydi, biroq yomon deydi. Sizlarga bitta savol. Oldilaringda bir stolmi, kitobmi ko'ryapsizlar? Yaxshimi, yomonmi? Kimdir yaxshi deydi, kimdir baribir deydi, kimdir yomon deydi. Men sizlarga aytishim kerakki, bu yaxshi ham emas, yomon ham emas, u bor. Ammo yomon degan ma'lumot kelganda sizga, ya'ni kimdir o'lib qopti. Yomon ma'lumot. Birdaniga organizmda vazopressin gormoni ishlab chiqariladi va birdaniga qon bosim ko'tariladi, yurak tez urib ketadi, hapqib ketadi nafas. Birdaniga boshingizga og'riq keladi, qo'llaringiz titraydi, ichingizga bir g'ashlik kiradi, yomon xayollar fikringizni chulg'ab oladi. Bunaqa kimda bo'ladi? Hammada bo'ladi. Hammada bu stressdan bir ko'rinish. Keyin nima qiladi? Qanaqa o'sha stressga javob bergan bo'lsangiz, shunaqa yo'q bo'lib ketadi. Endi haddan ortiq stress deb qabul qilsangiz va juda ham ko'p qo'rqsangiz, bu organizmda o'tayam katta dozadagi qo'rquv gormonlarini ishlab chiqarishga sabab bo'ladi va organizm himoya reaksiyasini paydo qilib o'lib qolmaslik uchun organizm endi o'zini himoya qiladi o'lib qolmaslik uchun. O'sha himoya reaksiyasini saqlab qoladi. Himoya reaksiyasining vazifasi ana shu ma'lumotdan, o'sha holatdan, o'sha vaziyatdan qoch deydi. Tushunyapsizmi? Qoch deydi. Endi
Bo'ldi shu holat. Mana meni ko'p yillik tajribamdagi konsultatsiyalarimda masalan qo'lida kimdir o'lib qoldi, masalan jon berdi. Endi bu hayotda taqozosi. Ana o'sha narsa juda ham katta stressni olib keldi. Organizmda bitta ong ostida bitta maqsad paydo bo'ldi. Endi mana shu tana shunaqa holatga boshqa kirmasin. Yana shunaqa holatga kirsa, yana qon bosimi shunaqa oshsa, yana shunaqa voqea bo'lsa, bu hali nima deydi? Hayot mamot holati bo'lib o'lib qolishi mumkin deb qo'rqdi. Endi o'tib ketdi bu narsa, ammo organizm eslatuvradi. Himoya reaksiyasi eslatuvradi. Haligi narsani eslasa ham, eslamasa ham o'z-o'zidan organizmda panika ataka bo'ladi. Qo'rqadi. Qo'rquv o'zini repertuarini, ya'ni sahna ko'rinishini yodlab olgan. Bu xuddi bir nima deydi, panika ataka bir nima deydi, atishga o'xshaydi-da. Birinchi tipda endi bir necha ssenariyga, bir necha sahna ko'rinishiga, bir necha hali sizga aktyorlik qo'yib berayotgan nima deydi sahna ko'rinishini bir tushunarli tilda aytib beraman. Birinchisi panika ataka o'limdan qo'rqish. Bir o'zi qolishdan qo'rqadi. O'zini uyida qolishdan qo'rqadi. Ko'pincha kechasi uyg'onib ketadi-da, birdaniga qo'llari titrab, nafas ololmasdan, tomog'iga bir narsa tiqilib, yuragi urib ketib, hozir o'lib qolaman degan fikr, ichki ovoz yoki hissiyot paydo bo'ladi. Kechasi 12-1-2 da ham qiziga telefon qilishdan uyalmaydi. Kechasi 2:30 da ham 50-chi marta tez yordam chaqirishga uyalmaydi. Mana shu organizm yana ko'ngil aynishi, qusish, o'sha paytda qon bosimini ko'tarilib ketishi, xuddi hali yuragi aritmiya bo'lib bir narsa bo'ladi-yu, hozir yuragi pristup beradi degan holatga tushadi. Tushunarsiz kuchsizlik, hali butun tanasi hali jonsiz bo'lib qaltirab, rangi oqarib ketib, ba'zan qo'l oyoqlari urishib, ba'zan boshi muzlab, ba'zan qo'l oyoqlari sudirgiga o'xshab akashay tutib qolishi ham mumkin. O'lib qolaman, o'lib qolaman deydi. Nimadansa nimadanligini ayta olmayman deydi. Qancha payt davom etishi mumkin bu holat? Mani qabulimda yaqinda bitta konsultatsiya qildim. 94-yil qornida farzandi bo'lganda, liftga kirganda shu holat bo'lgan.
Mani qabulimga kelib tuzaldi. İki maddam, üç maddam keldi. 94-cü yil tuğulgan oşa bolası hop keldi aldım ki. Neçe yıldan beri paniska atakada yürüp doley. İçmegen doğrusu, bormagan joyi, bormagan ali dam olishi, qolmagan. Bu insanlar şu paniska atakası borligi uchun o'sha sababli o'qishga ham kirmaydi, ishga ham kirmaydi, uydan ham chiqmaydi, to'yga ham bormaydi, ko'pga ham qo'shilmaydi. Endi internetdagi hamma ma'lumotlarni o'qib, yodlab siz bilmagan narsalarni sizga aytib beradi. Agar shu internet tushunsa. Agar internet tushunmasa, polchaga ham boradi, o'qitishga ham boradi. Hali yuragini endi man konsultatsiya qilib bilib ketdim de, nima qilay endi tushuntirib eshitganlarim aytamanda. Yuragini ham soldirishadi, qo'rqoq ham qilishadi. Yana nimani esimga chiqib qopti. Ali qonlashadi. Keganlar aytib beradi. Shifokorlarni ham joniga tegib ketadi. Nimaga? Dorisi ta'sir qilmayapti deydi. Uxlamayapman deydi. Baribir shunaqa bo'lyapti deydi. Endi yana ikkinchi ssenariy. Bu ssenariyda panikiski ataka, mesela korku, odamlarını orasiga çıkıştan korkuş bo'ladi. Odamlarga qo'shilishdan korkuş. Bunda hali ichida o'lib qolaman degan narsa yo'q. Odamlarga qo'shilishdan qo'rqish bo'ladi. Nafas odamlarni ichiga kirsa, asmasi tutib qoladi. Hali bir joy qotib qoladi. Yuragi hali nima deydi? Hozir сердечный приступ bo'ladi. Yegan narsasiga birov bir narsa qo'shib bergandek, hali отравление bo'lganda o'zini tutadi. Ko'ngil ayniydi, ko'p tashqariga chiqishni boshlaydi, hali kekiraveradi. Bir xillar nima deydi, ikota deydi-yu nima? Hiqichoq tutadi. Mana shu ikkinchi tip birinchi tipdan ko'ra biroz yengilroq deb aytishimiz mumkin. Ammo bu ham sog'lom yashashga to'sqinlik qiladigan paniska atak. Ba'zi paytda esa paniska atakalar aralash keladi. Unisi ham bunisi ham bor. Endi o'sha qo'rquvlarni turlarini qayd endi boshida bir hali nima deydi, nima ekan o'zi bu degan savolga javob berganimizdan keyin paniska atakalarni nimadan bo'lishi, nimadan qo'rqishi, fobiyalari nimadan bo'lishiga qarab aytib berishim mumkin. Dori ichishdan qo'rqish, ovqat yeyishdan qo'rqish, rak bo'lib qolishdan qo'rqish, mikrob yuqtirishdan qo'rqish. Masalan, nima deydi? Yo'q, yo'q narsa. Yo'q, nimaligini bilmaydi. Lekin yo'q narsadan qo'rqish. Ba'zilarda harakatga bog'liq qo'rquvlar bordi. Tik turishdan qo'rqadi, gapirishdan qo'rqadi. Birdaniga birov oldiga borganda qo'li titrab ketishdan qo'rqadi.
tabiatdan qo'rqish nimasi, suvdan qo'rqadi, olovdan qo'rqadi, balandlikdan qo'rqadi, qorong'ulikdan qo'rqadi. Hali nima deydi, hayvonot hasharotlardan qo'rqadi. Nima deydi, odam gavjum joydan qo'rqadi, yo'q, yolg'iz qo'rqishdan qo'rqadi, ilondan qo'rqadi, mushukdan qo'rqadi. Man ko'rganmanki, Alloh haqida erkakni ovozidan qo'rqqanlar bor ekan. Endi shu paytda nima bo'ladi? Umuman qo'rquv bilan fobiyani farqi, qo'rquv yengib o'tib ketadi, boya aytdim. Qanchalik stressga bog'liq bo'lgan vaziyat bo'lmasin, yengib o'tib ketadi. Bir xil yenga olmaydi-da, bu fobiya darajasida qolib, fobiya paniska ataka bilan birga keladi, qo'rq nima deydi, qo'shilib keladi. Shu insonni nima deydi, dünyada 10 ta kasallik bor. İşləşki, cəmiyyətkə çıxışki noqabil qıb qoyadigan. Şulardan biri, mana şu paniska atakırlar. Çünki bula qaçan gelişini bilmiydi de. O saat keç kun 8-də gelişini bilsə, paniska atakan. Künni bilən işləb gelər. Ya ki, künni bilən bolışını bilsə, anlaşın ötsməyini keç alışı mümkün. Lekin bula qaçan bolışını bilmiydi. Lüboy bayt tutup qal uğradı. Shu payt nima bo'lishini yana bir marta nima simptomlarini aytib beraman. Terlash, yurakning tez urib ketishi, titroq, og'iz qurishi, ko'krakda noxushlik yoki sanchish, havo yetishmasligi, nafas olishni qiyinligi, tomoqda biror narsa tiqilishi, qisqa nafas olish, yo'tal, qisqa kekirish, ko'p esnash, bosh aylanishi, jimirlash, sezmay qolish, ichki vahimali xayollar, yomon xayollar, o'lib qolishdan qo'rqish, o'zini nazorat qila olmay qolishdan qo'rqish, sovqotish yoki qizib ketish, ko'ngil aynishi va shu paytda o'zini nazorat qila olmaslik. Qabulimga kelgan odamlarni gaplaridan xulosa qilib, jonli, mana kitobda o'qiganim emas. O'zimni qabulimga kelganlarning gaplarini xulosa qilib aytishim mumkinki, ko'pincha masalan, juda katta birdaniga davleniyam chiqib ketdi deydi, o'shanda shu deydi, o'lib qolaman dedim deydi, shundan boshlandi deydi. Lift ichida qamalib qoluvdim deydi, ana shundan boshlandi deydi. Yoki nimadan boshlanganini bilmayman deydi. Kimdir o'lib qoluvdi, ana shu gapni eshitgan paytim quyilib keldi o'sha paytda deydi. Bir qabulimda bir odam bo'lgan edi, televizor ko'rib yotgan ekan, shkaf tepasidan bir mushuk sakragan ustiga. Ayni yurak sohasiga. O'shandan boshladi deydi. Ba'zilarda negadir joy almashtirgandan keyin bo'lganini ham aytishgan. Uyimda yaxshi edi, boshqa joyga ko'chib borganimda nimagadir yomon xayol keldi, shundan boshlandi deydi. Joy o'zgartirdim deydi. Uyimni sotib boshqa joydan joy oldim. Baribir vahima ketmayapti deydi. Ya'ni juda ham qattiq vahimaga tushishga sabab bo'luvchi o'ta ham katta stressor. U juda kichkina bo'lishi mumkin, lekin uni qabul qilayotgan odam juda katta deb qabul qilishi mumkin. Hurmatli kanalimiz a'zolari, bolalarda bo'lishi mumkinmi? Men o'zim bolalar psixologi emasman. Ammo bolalar
nimasini bolalarni ham konsultatsiya qilaman. Juda kam ko'rganman. Balkim bolalardagi o'sha panika atakani aytib bermaganligi uchun, aytib berolmaganligi uchun yoki ota-onalar bunga nima deydi, to'g'ri munosabat bildirmaganligi uchun bizagacha, mangacha psixologlar, psixoterapevtlargacha yetib kelolmayotgandir. Bilmayman. Lekin 12-14 yoshlarda birdaniga sudirgi tutdi, o'zini yo'qotdi. Shundan keyin qo'rqib qoldik. O'zi ham qo'rqib qoldi. Shunaqa narsa qaytarildi degan holatlarda ham mana shu panika ataka deb baholab endi konsultatsiya qilgandan keyin chiqib ketgan holatlari bo'ldi. Bolalardagi endi ja bola demayman, o'smirlardagi farqi o'sha 12-11 yoshdagi birdaniga sib qo'yadigan bo'lib qoladi. Maktabda yaxshi o'qimay qo'yadi. Hurmatli kanalimiz a'zolari, men ancha silliq qilib aytishga harakat qilyapman. Nimaga deganda, sog'lom fikrlaydigan, bu narsa haqida umuman eshitmagan odamlar ham eshitib, bir qanday turib bir nima deydi, qo'rqib ketmasin degan mazmunda yengilroq qilib tushunishga harakat qilyapman. Ya'ni qo'rqmang. Bu masalan hayotning bir bo'lagi, qayerdadir nima deydi, kasal bo'libdi deb eshitamiz, kimdir bu dunyodan rahlat qilibdi, o'libdi deb eshitamiz, ya'ni bu hayotni bir qismi ekan. Mana shu gaplarni eshitayotgan ekansiz, qarindoshingizda bordir, tanishingizda bordir, o'zingiz qayerdadir ko'rgandirsiz. Umuman yoki eshitmaslik kerak bo'lmasa, agar kerak bo'lsa eshitishdan qo'rqmang. Stress, mana hozir eshitayotganingizda balki stress olaman deyotgandirsiz. Stress, oldingi darsda ham o'tib bergandim, bu hayotimizni bir qismi. Stressga chidamlilik darajasini balandligi bu o'ziga ishonch. Inson hayoti mobaynida o'ziga ishonchni nima deydi, rivojlantirib boradi. Shuning uchun inson o'zini olib qochar ekan rivojlanishdan, stressga chidamlilik darajasini ortishidan o'zini bir asriydi. Xuddi qor yog'yapti, qorni sovug'idan qo'rqasiz, siz o'zingizga hali parnik qilib olasiz. Ammo bir televizordan ko'rgansiz-ku, 3 metr qor yog'sa ham yashayotgan davlatlar bor. 60 gradusda yashayotganlar ham bor, issiqda. Ular tanasi shunga moslashadi. Sizning ruhiyatingiz, psixologiyangiz o'sha stressga chidamlilik darajasi ortishi bilan maqsadlaringiz ham, dunyoga qarashingiz ham, muammoni yechishingiz ham, o'zingizni himoya qilishingiz ham, fikrlaringizni himoya qilishingiz ham, fikrlaringiz sizni himoya qilishi ham ortib boradi. Shuning uchun qo'rqmang. Yana qanaqa turlari bor? Aldanib qolishdan qo'rqish, munosabat qurishdan qo'rqish, yangi odamlar bilan, yangi kollektiv bilan, yangi muhit bilan tanishishdan qo'rqish, turmushga chiqishdan qo'rqish. Turmushga chiqasan desa qaltirab qoladi. Uylanishdan qo'rqish. Endi ko'p aytmaydi-ku uylansami yo'qmi deb. Aytgan zahoti hali gapni boshqasi deb buradi. Panika ataka katta turi emas, yengilgina ko'rinishi bo'lib o'tadi.
samolyotga chiqishdan qo'rqish, imtihon topshirishdan qo'rqish. İmtihon topshirishni eslasa, yuragi orqaga tortib, nima bo'lar ekan? Qanaqa qilar ekanman, dedi. Men yaqinda bitta konsultatsiya qildim. Bir bir yigit o'sha uchrashuvga chiqish kerak. Uchrashuvga chiqayotgan qiz xo'p dedimi, yo'q dedim, desam yo'q dedi. Hayol. Yo'q-ku holda oz oldingiz, hali kimligini bilmaymiz-ku. Desam kulvardi. Ya'ni hali yo'q. Yo'q, uje yengiladi miya. Zilziladan qo'rqish, momaqaldiroqdan qo'rqish. Mashinada yurishdan qo'rqish, boshni haydashdan qo'rqish. Hammasin tubi shu narsalarga borib taqaladi. Qachondir mashinada avariya bo'lgan, endi mashinada yura olmaydi, mashina hayda olmaydi o'zi. Nechta odamlar bilan, to'rttala mashinasi bor, oldida odam ertalab yuradi. Oldida o'zi hayotining bir qismi bo'lgan bir insonni ertalab yuradi. Xotindan tashqari. Oldida olib yotadi. Mashinada o'tasan dedi. Sразу qo'rsam, dori berasan, yoqqa borasan, yoqqa borasan. Uydan ko'chaga chiqsa, balnitsa atrofida gina ishlarini qilib keladi. Bir so'p qolsa, balnitsa kirib chiqaman dedi. Kuniga 50 martadan hatto 100 martagacha eshitganman. Davleniyasini o'lchuradi, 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 o'lchuradi. Meni kompulsiv sindrom de biroz aytib o'taman. Uyga kirishda mashinasini uzoq kirmaydi. Ha? Naqa? Olib kirsam bir yomon narsa bo'ladi degan ichimda xayol bor. Yopishqoq fikrlar, yopishib qolgan mana shu fikrlar harakatga aylanadi. So'zingning ichida bitta so'zni ishlatma deydi, hammaga aytadi. Masalan, ham biror kimsa ham shu so'zni ishlatma deydi. Bular normal odamlarmi? Bular normal emas odamlar deya olmaymiz. Pograничный patologiya deyiladi. Ya'ni busag'a, ha? Agar u busag'a naryog'a o'sha ruhiy og'ishish nima deydi? Psixiatriyaga bog'liq. Bu yog'i esa psixologlar, psixoterapevtlar qaraydi. Sog'lom, ammo og'ishish bor. Masalan, 3 marta eshikdan kirib chiqishi mumkin. Kiyuvga kiradi. Nima endi qilas? Shu miyamga o'tirib qolgan shunaqa qilsam yaxshi bo'ladi dedi. Osha harakatida harakatiga ko'chgan shu muqim miyasidagi fikr endi harakatiga ko'chgan. Hamma narsani yozuvradi. Son yozuvradi. Bir necha martalab yozganini diktofonga yozib eshitishi ham mumkin. Qo'lini yuvradi. Endi savol. Kimlarda bunaqa bo'ladi? Hammada bo'lmaydi-yu degan savol. Endi psixologiyasi kuchli odamlar o'zini fikrlarini bir yo'lga sola oladi. O'z fikrlarini va hissiyotlarini boshqara oladi. Xotirasida muhrlanib qolgan bu azami u yomon stress holatimi? Bir uyatli holatmi, dahshatli holatmi, qo'rqinchli holatmi? Ana shu
o'shani unuta oladi. Kimlar unuta olmaydi? Masalan, har safar stresga qarab, mana shu stres, shu yomon, mana shu qiyin, mana shu meni qiynaydigan, azob beradigan og'ir, dahshatli kun desangiz stres tanladingiz. Stres tanladingiz, tanlovingiz stres bo'ldi. Organizm stressga javob beradi. Yuraverib ketadi, nafas siqilib qoladi, davleniya chiqib ketadi, bosh og'riydi, qaltiraydi, qoch deydi, chizda ovoz keladi, yomon fikr keladi va siz pessimistik fikrlar boshlaysiz. Chiqolmaysiz o'sha o'tmishda. Endi shunday odamlar borki, o'sha stressga tushmaydi deya olmayman. Ular ham tushadi, ammo o'sha joyda o'zida nima qildi deb chiqib keta oladi. Bular kuchli insonlar. Endi o'ta kuchli insonlarda vahima, qo'rquv bo'lmaydimi degan savolga bitta javob beraman. Ularda o'sha samolyotga chiqishdan qo'rqish o'ta kuchli odamlarda bo'ladi. Chunki har doim hayotini o'zi boshqargan inson samolyotga chiqayotganda endi o'zi boshqarmasdan hali nima deydi, samolyotni boshqarayotgan odam qo'liga berib qo'yadi o'zini xavfsizligini yo qarorini yo boshqasini buni xohlamaydi. Shuncha o'ta kuchli odamlarda, intellektual kuchli odamlarda, salohiyati kuchli odamlarda endi kitobda yozilishi bo'yicha hayotda ham ko'rganman, samolyotdan qo'rquv bo'ladi. Paniski ataka o'sha samolyotni eshitgan zahoti hali qaltirab qoladi. Yo hech qanaqasiga chiqmaydi samolyotga. Poyezdda borish mumkin, ishini tashlab ketishi mumkin, lekin chiqmaydi samolyotga. Shunday holatlarda nima qilish kerak? Hozir sizga mana shu narsani birinchi qadam, ikkinchi qadam, birinchi qoida, ikkinchi qoida hammasi yolg'on. Bitta narsa sizga psixolog, psixoterapevt, nevropatolog hammasi birdaniga yordam berishi kerak. Avvalo paniska atakada psixoterapevt ishlaydi. Hurmatli kanalimiz a'zolari. Agar sizni yaqinlaringizda mana shu paniska ataka bo'lsa, hali yomon xayollarda yurgan odamlar ko'rsanglaring, hatto dori qabul qilishdan ham qo'rqadigan odamlarni ko'rsanglaring, o'zini noadekvat tutayotgan odamlarni yaqinlaringizda, kelin qizingiz, nima qarindoshingiz bo'lsa, o'shalarga noto'g'ri baho bermang. Kishining ularga oson emas. Ayniqsa kelinlarda tug'ishdan qo'rqish, tuqqandan keyin pozlerodovoy depressiya paytida paniska ataka shu bolasiga bir narsa bo'lib qoladi degan qo'rqadigan qo'rquv bor. Mana shu paytda tezkor yordam berish shu odamlarni o'sha joydan chiqarishga, o'sha paniska atakadan tezroq chiqarishga nima deydi, yordam bo'ladi. Endi nevropatologlar men bilgan nevropatologlar aytadiki, Zevin Sopa butun dunyoda psixologlar, psixoterapevtlar, nevropatologlar bir-biri bilan nima deydi, simbioz, birgalikda ishlaydi deyishadi. To'g'ri, nevropatolog bir o'zi chiqara olmaydi vahimadan. Xuddi og'ir holatlarda psixoterapevt ham o'sha nevropatologning dorilar yozishiga
zarrat qolgandik. Ular birga ishlaydi. Alohida maslahat bermoqchimanki, bilib bilmasdan har xil dorilarni ichib yillar davomida, 1,5 yil, 2 yillab uyqu dorini ichadigan o'rganib qolgan doriga o'zi bilan birga dori olib yuradigan bo'lib qolgan ana shunaqa nima deydi holatlarda yurmaslik uchun psixolog, psixoterapevtga murojaat qiling. Siz hayotda baxtli yashashga loyiqsiz. Sizning holatingiz agar panik ataka bo'layotgan bo'lsa, nima deydi? O'tayam ilojsiz narsa emas. Butun dunyoda yaratilgan buni psixotexnologiyalar. Qanaqa qilib chiqarish metodlari yaratilgan. Men sizlarga hozir tushuntirib bersam, baribir tushunmaysizlar. Chunki o'sha psixoterapevt degani bu nima deydi? Butun dunyo sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan aniq talablar va ko'rsatmalar bilan ishlaydigan bir mutaxassis degani. Nima talablari bor? O'qitish dasturida bizga o'sha butun dunyo sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan mana shu metodlarni ishlatsa chiqadi degan bir ko'rsatma berilgan. Va shu asosda qonunni ishlaymiz. Avvalalloh bu holatdan chiqyapti kasallar. Bu reklama emas men uchun. Nimaga? Psixolog har bir oilaga kerak bo'lib qoldi. Kimdir farzandi o'qimayapti, kimdir farzandi institut tanlayolmayapti, kimdir farzandi o'qishga kirish uchun tayyorlanib, ichida dalda topolmayapti, kimdir turmushga chiqish uchun kuch topolmayapti. Hamma joyda kerakmiz. Allohda vahimada psixolog maslahati degan konsultatsiya bu eng og'ir konsultatsiyalardan biri. Eng og'ir. Rak kasalligida konsultatsiya qiladi psixolog, psixoterapevt. Shundan ham og'iri bu vahimada psixolog maslahati. Shuning uchun sizlarga bir ham murojaat, ham maslahat, bitta maslahat. Bunday odamlar tushunishingiz kerak va zudlik bilan mutaxassis keltirishingiz kerak. Oson mas'ulaga bunaqa yashash. Mana shunaqa qo'rquv, panik ataka, nevroz, og'ir depressiya, vegetativ distoniya, ipoxondrial sindrom va hokazo atamalar. Tashxislar bor insonlar nima qilishi kerak? Mashinani kim haydaydi? Nima deb o'ylaysiz? Shofyor haydaydi, haydovchi haydaydi. Nima bilan? Rul bilan, tormoz bilan, gaz bilan. Mana sizni tanangiz, sizni bir mashinangiz. Kim boshqaradi? O'zingiz boshqarishingiz kerak. Hozir kim boshqaryapti? Sizni qo'rquv, vahima, yomon fikr, titroq o'lib qolaman degan ichki tuyg'u, g'ashlik, jahl, qo'rqish, baxtsizlik, yomon uyqu, titrash, qo'l oyog'i uyushishi, akashak bo'lib sudurgiga o'xshab o'zingizni tashlab yuborishingiz. Boshqaryapti. So'zsiz boshqara olmayapsiz. Nima qilish kerak? Ana shu qo'rquvdan, ana shu yomon fikrdan ichingizdagi sizni boshqarayotgan gormonal
nima deydi, qo'rqituvchi gormonal holatdan optimistik fikrlashga, baxt gormonlarini organizmda aylanishiga obutish kerak. Kim obutni beradi? Pulni bersangiz u nima deydi, shunaqa obutni beradigan dori chiqibdimi? Yo, hozirgacha chiqmabdi. Fikrlarga ta'sir qiladigan dori. Hozirgacha unaqa dori chiqmabdi. Antiqo'rquvin, vahimayin degan dori chiqmabdi hali. Bitta narsa. Diniy tilda aytganda bitta xudodan qo'rqish kerak. Haromdan qo'rqish kerak. Boshqa hech narsadan qo'rqish kerak emas boshqa. Kasallikda ne qo'rqasiz? Ha, kasal bo'ldi. Xudo xohlasa Alloh beraman degan shifo bersa tuzalasiz. Ha, birov o'lib qolibdi, nima bo'libdi? Nima bo'ladi o'lsa? Ha, boradi, ko'mib kelishadi. 2 metr joyda loyiq ko'rgan bo'lsa Alloh. Ha, mikroblar bormish. Nima bo'ladi? Ha, tuberkulozingga boringlar. Qancha ayollar tuberkuloz kasallari tupurganini tozalab yuribdi, hech qaysi yuqqan yo'q. Gumon iymonni ayiribdi. Bolamdan qo'rqaman, beyon bo'lib qoladi. Neyon bo'larkan, neyon bo'larkan. Siz haqiqiy dushman ekansiz, bolangizga yon bo'lib qoladi deb qo'rqsangiz. O'zimdan qo'rqaman, o'lib qolaman. Voy, xudomisiz? O'zingizni o'lib qolishingiz ha, deb bashorat qilaverasiz, unaqa yomon anaqa fikrlarga boraverasiz. Ya'ni miyadan kelgan yomon fikrlarni qabul qilmaslik kerak. O'sha paytda qabul qilmang degan birov aytsa sizga, eplolmaysiz, uni oldindan tayyorlanishi kerak. Kelsa ham qabul qilmayman deb organizmingizni ishontirsangiz, miyangizni ishontirsangiz, fikrlaringizni ishontirsangiz, kelmaydi, kelmayoq qoladi. Oldindan biladi, chunki yengdingiz. Va bir chiroyli orzularga berilish kerak. Nima degani bu? Tuzalganligingizni, kuchli inson bo'lganligingizni bir tasavvur qilish kerak. Vodiylarni yayov kezganda bir ajib his bor edi menda. Chappar urib gullagan bog'in o'par edim vatan tuprog'in. Odamlardan tinglab hikoya o'sar edi shoirda g'oya, gul ko'kargan tog'larni ko'rdim, shaftolizor bog'larni ko'rdim deganda Hamid Olimjon uzoq uzoqlarga uchib ketgisi keldimikin? Hozir ichingizdagi yomon xayollarni chiqarib tashlang. Sizni boshqarayotgan, ichingizda yashab, mendan qo'rq, mendan qo'rq, mendan qo'rq deyotgan, siz mehmon qilib o'tirgan ana shu qo'rquvlarni tek tugi bilan, ildizi bilan qo'porib, fikrlaringiz ichidan, tanangizdan ichidan olib o'tvoring. Hech va yana hech narsadan qo'rqish kerak emas. Yagona Alloh butun tanangizni qo'lga oling. Hayotda eng shirin kuningiz, eng yaxshi orzuyingiz, eng chiroyli fikrlaringiz qolsin. Qolgani chiqib ketayotganligini tasavvur qiling.
kimsiga azob berdi, kimsini qiynadi, kim sizga hayotingizda qo'rqinchli bir vaziyatni boshingizga soldi. Hammasini kechiring. Keching. O'chirg'ich sifatida o'chiring. Oldinga qarang. Yorug'likka sakrab o'ting. Unuting. Umringizni uvol qilmang. Tuf deb o'zingizga, umringizga tupurmang. Tanangizni boshqaring, fikrlaringizni boshqaring. 100% ipla olasiz. Dünyaya başka göz bilen karin. Baht gözü bilen karin. Şokçı gözü bilen karin. Farzandlarınızga meros berin. Tarbiya merosunu. İçinizdeki korkmazlık işonç merosunu. Korkmuşsuz mu? Taşı içki dünyayızda. Yaqinlaringizga ulashib qo'rqmang. Eng yaxshisi sizga hamroh bo'lsin. Albatta, baxtli yashashga haqlisiz. Vahimada psixolog, psixoterapevt ishlar ekan, xotirani o'chirish, ya'ni Shapiro metodidan foydalanadi. Psixoterapevt bo'lmish dvijeniye glaz deyiladi. Internetda ko'p o'qishni istaganlar psixolog, psixoterapevtlar mani gapimni eshitayotgan o'qib ko'rishlari mumkin. Amerikalik olim ayol Frances Shapiro tarafidan yaratilgan bu Vietnam urushi bo'lganda mana shunaqa vahimaga tushib qolgan juda ham ko'p ming soldatlarni vahimadan chiqarish uchun psixologlar, psixoterapevtlarga zadaniya berilgan. Nima qilaylik desa, voyinlar to'rtdan to'g'ri xotirasini o'chiringlar deganda, mana shu metod o'ylab topilgan. Qachon o'chiramiz? O'sha hayotidagi og'ir stressor vaziyatni o'chirib beramiz. Bu o'lim ko'rgan bo'lsa, avariya bo'lgan bo'lsa, ichimga aytolmaydigan og'ir vaziyatga tushgan bo'lsa, kaltak yegan bo'lsa, nasilya bo'lgan bo'lsa, nima deydi, og'ir kasal eshitgan bo'lsa, bir yuragi og'rib yoki allergiya bo'lib yoki davleniyasi ko'tarilib shunaqa bir holatdan o'tgan bo'lsa, kichkina mikroinsult yoki mikroinfarkt o'tkazib qo'rqish paydo bo'lgan bo'lsa, nima deydi, adashib tashxis qo'yilgan bo'lsa, og'ir tashxislar doktorlar tarafidan adashib shunaqa tashxislar qo'yilgan bo'lsa, operatsiya qilingan bo'lsa, operatsiya paytida qo'rquv bo'lgan bo'lsa, va hokazo hokazo holatlar. Xotira o'chirib demay endi sizlarga, aslida xotira o'chmaydi, hayotda xotira o'chmaydi, biladi hayotida shunaqa voqea bo'lganligini, ammo detallar o'chib ketadi, hissiyot o'chib ketadi. Eslayman desa eslolmaydi, biladi hayotida shunaqa narsa bo'lgan, no detallarni eslolmaydi. Nima bo'lgan, nima qo'ygan, kim baqirgan, oldida kim turgan, hokazo hokazo narsalar eslolmaydi. Hurmatli kanalimiz a'zolari, menga oson va menga oson emas, chunki O'zbekistonda nima deydi, 10 mingta nevropatolog bo'lishi mumkin, ammo psixoterapevt juda ham kam. Komandam yo'q. Chunki psixoterapevt degan diplom meniki 12-si, Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan 12-chi diplom meniki. Mendan keyin yana olganlar bor, lekin hammasi o'zbekchada menda yaxshi gapira olmaydi.
hammasi deyolmayman yaxshi gapiradigan o'zbek tilida yaxshi gapiradigan va vahimada ishlayman deb qo'rqmasdan ayta oladigan mutaxassis ekan. Shuning uchun menga biroz qiyin mushkulligi Qozog'istondan mana yaqindan beri negadir Qirg'izistondan o'sha murojaatlarda O'zbekistonda hamma nimalaridan regionlaridan kelishadi. Endi kitob yozishga oxirgi paytda juda vaqtim kamayib ketdi. Keyin mana kanalda savollarga javob berish loyihasini boshlagandan menga vaqtim ketib qolyapti. Endi bu har doim bo'ladi deb ayta olmayman. Keyinchalik kamaytirib faqat juma kunlari javob beraman degan bir qarorga keldim. Chunki minglab kitob o'qiganman. Ikkita institut tugatib, 12 yil Toshkentda o'qib, o'sha bilimlarimni, tajribalarimni xalqqa yetkazib berishim nima deydi, nima emas menga oson emas. Oilam ham tushunadi, shu hozir vebinarim bor deganda alohida menga hali xalaqit qilmasdan bir anaqa sharoit yaratib turishibdi, tushunishadi. Sizlarga katta rahmat. Nimaga? Bir inson bor ekan, judayam boy ekan, har doim aytar ekan u haqida odamlar, anavi boyni qara, hech kimga hech narsa bermaydi derkan. Haligi boy bir kuni shu birovga bir narsa beray mana debdida, kimga bersam ekan debdi. Anaviga beraman desa, o'zim bolalar qarasin dermish. Anaviga beraman desa, mandan yosh, o'zi harakat qilsin dermish. Axiri o'ylab bir inson tanlabdi. Endi nech pul beraman debdi. Shuncha beraman desa, voy, odamlar kuladi-yu, shunaqa boy bo'lib turib shuncha ham pul berdimi deydi-yu. Mana shuncha pul beraman debdi. Voy, man bu pullarni osonlikcha topganim yo'q. Qanaqa qilib shuncha unga pul beraman debdi. Va uchinchisi va o'ylab topibdi. Shuncha pul beraman deb bir qarorga kelibdi. Keyin hali ertalabdan hali odam ol deb boribdi. Hay inson, men senga shuncha pul olib keldim debdi. Hali odam qaramasmish. He, men qara. Men senga shuncha pul olib keldim. Rasamati bilan ishlatsang, o'zingga ham, farzandlaringga ham yetadi, uy ham qurvonlasan. Orttirsang o'zingga yetadigan bir tadbirkorlik ham qo'yasan debdi haligi inson. Hali odam yana qaramasmish. Oymaya qara debdi. Sen o'zi odamsan yo'mi debdi. Men senga shuncha pul olib kelsam, hayoting davomida qurmagan uyingni qurib olasan. Bolalaringni ham oyoqqa turg'izishga yetadi bu, agar o'ylab rasamati bilan ishlatsang desam. Qaramaysanmi menga, rahmat aytmaysanmi debdi. Hali odam boshini ko'taribdi. Sen rahmat aytgin debdi. Men senga ham pul olib kelsam ham rahmat aytamanmi debdi. Sen rahmat aytgin. Seni Alloh berguvchi qo'rqib qo'ydi. Bizni esa olguvchi qo'l qildi degan ekan. Xuddi mana shu rivoyatdan xulosa. Men sizlarga rahmat aytaman. Mana shu bilimimdan bir zakot sizlar uchun. Rahmat sizlarga eshitganlaring uchun, bilasa qabul qilganlaring uchun. Agar yordam tekkan bo'lsa, shuning uchun ham rahmat. Menga savob yozildi deb emas. Alloh biladi qancha savob kimga yozildi. Balkim eshitganlaring uchun sizlarga ham yozilgandir. Harakat qilayotganlaring uchun yaxshi yashashga, qutulishga har xil illatlarda. Nima bo'lgan taqdirda ham berguvchi qo'l qilsin hammamizni. Qaynisingizga, keliningizga, beginiga, qo'shningizga, yaqiningizga
Hiç kolizden kıyması, bir de tabassum, bir de şırın sos. Ulaşayım. Sababı bir güç korkusun. Hiç nasıl kolizden kime kanıdı. Bir de yakışılık kılayım. Yomun gapni ozizdan chiqarmasdan. Mashu ham yaxshilik. Hammamizni bir kuch qo'l qilsin. Va sizlar orqali ko'pchilikka mashu men yozganlarim yetib borishi uchun yana bitta yaxshilik so'radim. Yaqinlaringizga ulashing. Kanallar bo'lsa, o'sha kanallarga men uchun emas. Sizni ham Alloh bir kuchi qo'l qilganligi uchun ulashing. Ko'pchilikka e'tiborsin va sizga nur bo'lib qaytsin qilgan yaxshiliklaringiz. Yaxshi kunda uchrashguncha. Yana shunaqa bitta webinar tashkil qilib Rustambek yana bir yaxshilikka qo'l urgancha sizlarga xayr deyman va uni ham duo qildim. Sizlar ham duo qilinglar. Munis onasini uyda kutib o'tirgan ahli ayolini, ukalarini, bir opasini hammasini Alloh asrasin. Sababiki mana shu loyihalarni ustida turgan mana shu administrator. Mani o'zim qo'limdan hech narsa kelmaydi agar menga yordam beradigan yordamchilarim, shogirdlarim bo'lmasa. Shunaqa shogirdlarim borki, kitoblarim chiqyapti. Shunaqa shogirdlarim borki, sizlarga har xil loyihalar yetib boryapti. Hammasini duo qildim. Yaxshi kunlarida g'oyibidan yetkizsin.